Mayli, ajrashgin, man bilan ko'rasan, itni keyingi oyog'i bo'lasan, hammani tagida yotasan. Ota onasini yuzini hurmatini qilib eri bilan yashab yurgan ayollar juda ko'p. Mana, aytganingizdek, 6 oydan beri уже eri bilan yashamaydi, lekin har doim ota onasi "Ering bilan yasha, eringni hurmatini qil, eringni yaxshi ko'r, ering bilan yasha, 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 yasha" talab qilib. U ayol ota onasini hurmat qiladi. Man lekin shuni tushunmayman: bu avvalambor obro' e'tibor uchun, ota onalar gap so'zlar kamayishi uchun, qarindosh urug'larni oldida yuzi yerga qaramasligi uchun ota onalar shunaqa tavsiyalar beradi qiziga, qizlariga: "Yasha, yasha, yasha, bizani avlodimizda ajrashganlar bo'lmagan", deydiganlar bor ota onalar, "Bolalaring yetim qoladi". Lekin u ota onalar o'zligi u er bilan yashamagan yoki o'zligi ham shunaqa hayot kechirishganda, qiynalib, dabdalasi chiqib, eri xotin mana ulg'aytirib, kim uchundir yashab, "Biza chidaganmiz-ku, san ham chidasang o'lasanmi?" degan ma'no yotibdi. Lekin har bir zamonni o'zini vakillari bor. Hozirgi zamon vakillari oldingi zamon vakillari bilan to'g'ri kelmaydi bir biriga. Inson orqaga qarab yashash kerak emas, oldinga intilib yashash kerak. Orqasidagi o'sha chidaganlari u o'ziga, u o'zini hayoti, o'zini kurashi, o'sha kurash. A bu yog'iga qiziga yaxshi hayot kechirib ketish uchun imkoniyat yaratish kerak. Gap so'z ko'payishini yana bitta sababi, hozir ajrashgan ayol bo'lsa, beva ayol bo'lsa, endi bu erkaklarni gapi, ayollarda ham bor shunaqa gap. Boshqa erkaklar, ishxonasidagi, mahallasidagi, ko'cha ko'ydagi erkaklar: "A, bu ayol ajrashgan, demak, bu ayolga man gap ochishim mumkin, gapirsam, u ayol ko'nib ketadi, chunki u hozir muhtoj erkakni mehriga", deb bir xil erkaklar shunaqa deb o'ylaydi. Lekin bilmaydiki, u ayol qanaqa yo'l bilan ajrashgan, nima bo'lgan oraligida eri bilan, qanaqa muammolarga uchragan. Shuni tushunmaydi ko'pchilik erkaklar и ko'p ota onalar и ayollar ham shundan qo'rqadi: hozir man ajrashsam, man bo'ydoq bo'lsam, hamma atrofdagilar manga gap ochishni boshlaydi degan qo'rquv bor. Bu o'zi, bu qo'rquv aslida psixologik qo'rquv, real hayotga to'g'ri kelmasligi mumkin. Bu ichidan qo'rquv paydo bo'lib qoladi. Bu qo'rquv ota onasi singdirgan bo'lishi mumkin yoki ayolni eri singdirgan bo'lishi. "Mayli, ajrashgin, man bilan ko'rasan, itni keyingi oyog'i bo'lasan, hammani tagida yotasan", deb haqorat qilib ajrashib ketganlar bor. U ayolni keyin qo'rqib qoladi, qo'rqib qoladi, normal muloqot qilishdan ham qo'rqib qoladi, do'stona erkak kishi bilan gaplashishdan ham qo'rqadi.